Assalomu alaykum barchaga. Kanalimizga tashlangan yana bir misol yechimini ko'rib chiqamiz. ABS uchburchakda ABS 60 gradus, BAD 45 gradus, AC teng AB plus BD bo'lsa, X burchagining qiymatini toping degan. Shartga qarasak, mana shart berildi. Demak, biz qandaydir tenglik qurishimiz kerak misolda. Bo'ldi. Men ism berib olaman. AB ni kelisar A desam, BD ni B desam. Endi AB ga teng kesma chiqaraman. Bu P nuqta bo'lsin. P bilan A ni birlashtirsam. Bu ham A ga teng bo'ladi-da. Nimaga? Chunki teng yonli qilib chiqaryapman. Endi boyagi yuqoridagi misolga o'xshagan xossa, ya'ni uchburchakning ikkita burchagi uchinchisini tashqisiga teng degan xossaga ko'ra APB bilan PAB teng bo'ladi bir-biriga. Ular 30 gradusdan bo'ladi. Endi diqqatimni tortgan joyi APD uchburchak ichki burchaklar yig'indisini hisoblasam, menda ADP burchagi 75 chiqib qoldi-ku. Nimaga 75? Mana bu tomon. Bu yoq A plus B. Demak, bu yoq ham A plus B bo'lishga majbur. Nimaga? Teng yonli uchburchak bo'lib qolyapti. AP ham A plus B ga teng. O'zi menda shartimda nima edi? AC ing deyapti, AB bilan B dan yig'indisiga teng deyapti. Demak, bu ham A plus B ga teng. Katta uchburchagimga qarasam, A plus B, A plus B. Demak, bu teng yonli uchburchak. Teng yonli uchburchakning asosidagi burchaklari teng. Demak, ACD ham 30 gradusga teng. Mana bu uchburchakning ikkita ichkisi uchinchisini tashqisiga teng degan xossaga ko'ra x plus 30 75 ga teng. Bundan x 45 gradusga teng. Misolni shu ko'rinishda tushunsak bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.